Saodat asri qissalari 4-kitob Islomning ilk haj amiri. Haj amiri tushdi. Yo'lga qodir insonlar Ulug' Baytni ziyorat va haj qilishlari Allohning bir haqqi sifatida bildirildi. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hajning farz qilinganini bildiruvchi oyatni minbarda o'qiganlardan keyin "Ey insonlar, Alloh sizlarga hajni farz qildi, shunday ekan haj qilinglar" deb xitob etdilar. Bir kishi o'rnidan turdi. "Har yili haj qilamizmi ey Allohning payg'ambari?" deb so'radi. Bu kishi Aqro ibn Xobis edi. Rasululloh janobimiz javob qilmadilar. Aqro savolni takrorladi. "Har 2 yili haj qilamizmi?" Bu gal ham indamadilar. Aqro esa savoliga javob berilmayotganida bir hikmat bo'lishi mumkinligini o'ylab ko'rmasdi. Natijada ayni savolni 3-chi marta so'radi. Shunda janobimiz sallallohu alayhi va sallam Aqroning tushunchasizligidan kuyungan bir ohangda dedilar: "Agar ha deganimda har yili haj qilish vojib bo'lardi. Sizlarning esa bunga kuchlaring yetmasdi. Sizlardan avvalgilarni ko'p va behuda savol so'rashlari va natijada payg'ambarlarga ters ish qilishlari o'ldirgan. Men sizlarni o'z hollaringizga qo'yib berganim muddatcha meni ham o'z holimga qo'yinglar. Ya'ni men o'zim izohlab bermagunimcha mendan qo'shimcha ma'lumot kutmanglar" degani edi bu. Keyinroq bu mavzuda mu'minlarga bir amr keldi: "Ey iymon keltirganlar, Alloh sizlarga kechib yuborgan, ochilganida sizlarga xush kelmaydigan narsalar haqida so'ramanglar. Qur'on oyatlari nozil bo'layotganida u narsalar haqida so'rasangiz, sizlarga ochib beriladi. Ya'ni zimmangizga yuklanadi. Holbuki Alloh u narsani kechib yuborgan edi. Alloh kechguvchi va halimdir. U narsalar haqida sizdan oldingi qavm so'ragan edi. So'ngra esa u narsani inkor qiluvchilarga aylandilar." Moida surasi 101-102 oyatlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan xuda behuda savollar so'ralishi taqiqlanmasidan ilgari janobimiz minbarliklarida ba'zilar "Mening otam kim?" deb ham so'ragan. Boshqalari "Mening otam qayerda?" deb ham so'rayvergan. Va bunaqa o'rinli, o'rinsiz savollar bilan janobimizni toliqtirib tashlashardi. Oxirida Hazrat Umar radhiyallohu anhu oraga kirib, savol beruvchilar nomidan uzr tilashi bilan masala uzil-kesil hal etilgan edi. Bundan buyog'iga endi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam o'zlari tushuntirmagunlaricha u kishidan biror bir izoh talab qilinmaydigan bo'ldi. Haj mavsumi yaqinlashib kelar, qizg'in hozirliklar borar edi. Ba'zi mu'minlar Xotamul Anbiyo janobimizning haj qilish niyatlari bormi yo'qmi ekanligini aniqlamasdan bir qarorga kelgilari yo'q edi. Nihoyat kutilgan kun keldi. Janobimiz Hazrat Abu Bakrni haj amiri qilib tayinladilar. U kishiga, odamlarga Islomning 5 asosidan biri bo'lgan haj ibodatining qanday bajarilishini o'rgatish hamda haj ibodati ado etilayotgan paytda nizom va intizomni ta'minlash vazifasi yuklandi. Janobimizning bu yil haj qilmasliklari ma'lum bo'ldi. Shunday qilib, Hazrat Abu Bakr radhiyallohu anhu Islom tarixida ilk haj amiri bo'lishdek sharafga ega bo'ldi. Xuddi kelajakda Rasul akram sallallohu alayhi va sallamning ilk xalifalari bo'lajagi kabi. Islom tarixining ilk hajini ado etish orzuyi va amalila 300 kishidan iborat iymon jamoasi hozirlandi. Bu orada janobi payg'ambarimiz Hazrati Umar radhiyallohu anhu ni
bir chekaga tortdilar. Men uchun ham duo qil, qardoshim dedilar. Bu muborak so'z Hazrati Umarning ruhini allaqanday yoqimli hislarga yo'g'irib yubordi. Payg'ambarlar imomi unga qardoshim deb murojaat qilishlari va undan duo istashlari yillar davomida unutilmaydigan aziz bir xotira o'laroq qolajak edi. Zulqa'da oyi oxirlarida yo'lga chiqildi. Ular Madinani tark etishdi-yu, Jabroil Amin alayhissalom yangi oyatlar keltirdi. Janobimiz bu oyatlarni Tavba surasining boshiga yozdirdilar. Bu oyatlarda endi mushriklar g'oliblik qo'lidan chiqarishgan, hatto raqib o'laroq ham e'tiborga olinmay qo'yishgan edi. Ularga buyurilgan ishni qilishga majbur bo'lgan mag'lublar sifatida qaralayotgan edi. Dunyoda bor mushrik zotiga ochiqcha maydon o'qildi. Ey mushriklar, urush harom qilingan 4 oy ichida yerda sayru sayohat qilib yuraveringlar va bilinglarki, sizlar Allohni ojiz qilguvchi emassizlar. Albatta, Alloh kofirlarni rasvo qilguvchidir. Tavba surasi 2-chi oyat. Bu 4 oydan keyin hali ham iymondan qochib yurganlar duch kelgan joylarda yoqalanib o'ldirishga o'tilajagi shu oyatlar bilan bildirildi. Omonlik tilaganga omonlik beriladigan bo'ldi. Oldin unga Allohning dini chiroyli qilib tushuntiriladi, qulog'iga Alloh so'zi kirishi ta'minlanadi, keyin tinch xotirjam yashaydigan joyga eltib o'z holiga qo'yiladi. Agar kufrda yurganlar tavba qilsa, namozni o'qisa, zakot berishga rozi bo'lsa, unda ular bezovta qilinmaydi. Mu'minlar itoat etayotgan hukmlarga ular ham tobe bo'ladi. Xullas, mu'minlarning birodarlarga aylanadi. Ilgari Masjidi Haram yonida qilingan kelishuvda belgilangan vaqtgacha eski hollarida qolaverishadi. Ular bu bitimni buzishmasa, mu'minlar ham buzishmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Hazrati Ali radhiyallohu anhuni chaqirdilar. Tez Makka ga borishini, u yerda odamlarga Tavba surasini o'qib berishini, ayniqsa 4 narsani e'lon etishni buyurdilar. Qafsa laqabli tuyalarga mindirdilar. Hazrati Ali Makka yo'lini tutdi. Bu paytda hajga ketayotganlar Urush deb ataladigan joyga yetib kelishgan. Bu degani Makkaga yetildi degani edi. Dam berib sahobalar tin olib o'tirishganida Hazrati Abu Bakr bir tuyaning pishqirganini eshitdi. O'rnidan turdi. Bu odatdagi bir tuyaning ovozi emasdi. Ehtimol Rasululloh sallallohu alayhi va sallam janobimiz bu yil Makkani mushriklar ham tavof qilishlarini, oralarida qipyalang'och tavof etuvchilar ham bo'lishini hisobga olib hajga niyat qilmaganlarini aytib yuborgandirlar. Abu Bakr radhiyallohu anhu xayolidan bu o'y o'tar o'tmas kelayotgan odamning Hazrati Ali ekanini ko'rdi. Sizga salom bo'lsin ey Abu Bakr. Sizga ham salom bo'lsin ey Ali. Hazrati Ali radhiyallohu anhu qasvani cho'ktirdi va yerga tushdi. Xush kelibsiz ey Ali. Amir bo'lib keldingizmi yoki ma'mur bo'libmi? Amir emasman, ma'murman. Xalq Arofatda to'planganida ularga payg'ambarimizning 4 amrlarini yetkazaman. Vazifam shundan iborat. Hazrat Abu Bakr ko'rsatgan bu nazokat atrofdagilarga eski bir xotirani eslatdi. Bir paytlar Amr ibn Os bilan Abu Ubayda orasida xuddi shunaqa hol yuz bergan, ammo unda amirlikni bermaslik borasida qat'iy va qattiq turishni ochiq ko'rsatgan edi. Yo'lchilik davom ettirildi va Makkaga yetildi. Tarviya Arofatdan oldingi kuni Abu Bakr bilan suhbat qurdi va mu'minlarga haj vazifalarini tushuntirdi. Minoga boriladi va u yerdan Arofatga chiqiladi.
Uzoq yillardan beri haj mavsumida qurayshliklar Arofatga chiqishmagan. Har gal Muzdalifadan orqaga qaytib yuborishar edi. Bunga sabab o'zlarini boshqalardan ustun tutishlari. Bizga shunchasi yetadi deyishlari edi. Hazrat Abu Bakr shubhasiz janobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning topshiriqlari bilan albatta ularning bu odatlari o'rtadan ko'tarilib tashladi va Qurayshlik bo'lsin bo'lmasin hammani Arofatga borishga buyurdi. Bir kunini Minoda kechirgan Abu Bakr ertasi bomdod namozidan keyin Arofatga yo'naldi. Musulmon bo'lgan va bo'lmaganlar bilan birga hajning ilk farzi bu yerda ado etildi. Bu farz Arafa kuni, Arofat degan sahroda ozmi ko'pmi bir muddat turish edi. Peshin vaqt kirganda atrofni qurshagan odamlarga yana bir suhbat qurdi. Endigi haj vazifalarini tushuntirdi. Yonida nur yuzli, quyuq soqolli, kuchli quvvatli Ali o'tirardi. So'zlarini bitirgach, unga o'girildi. Qani ey Ali, marhamat. Allohning rasuli sizga yuklagan vazifani ado eting, dedi. Hazrat Ali o'rnidan turdi. Haj karvoni Madinadan chiqqandan keyin Tavba surasi tushganini gapirdi. Bismillahni aytib, surani o'qidi, so'ngra dedi. Ey insonlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ushbu 4 amrni bu yerda sizlarga yetkazishimni buyurdilar. Bu yildan keyin hech bir mushrik Baytullohni tavvof qilmaydi. Bu yildan keyin Ka'ba yalang'och holda tavvof etilmaydi. Hech bir kofir jannatga kirmaydi. Rasululloh janobimiz bilan bitimlashganlar bitim muddatining oxirigacha tinchlikda bo'ladilar. Boshqalarga esa 4 oy muhlat beriladi. Shunday qilib Hazrat Ali Xotamul Anbiyo janobimizning vazifalarini bajardi. Uning har bir so'zini orqada turgan mu'minlar baland ovozda takrorlashar, uzoqlarda turganlarga yetkazishar edi. O'sha kuni Abu Hurayra radhiyallohu anhu tomog'i bo'g'ilib qolgunga qadar baqirib Hazrat Aliga yordamchi bo'ldi. Bu e'lon mu'minlarning yuzlariga shodlik alomatlarini baxsh etdi. Aftlari burishgan, burunlari osilgan odamlar ham bor edi. Ular bu yildan keyin o'zlarida haj qilish imkoni qolmaganini anglagan mushriklar edi. Hazrat Abu Bakr buyurdi. Azondan keyin iqomat aytilib, peshin namozi o'qildi. Takror iqomatdan keyin Abu Bakr asr namozini ham o'qib berdi va to shomgacha kutdi. Kun botgach tuyasiga mindi. Muzdalifa sari yo'l boshladi. U yerda shom bilan xuftonni bir azon va ikki iqomat bilan o'qib berdi. Tonggacha shu yerda turildi, bomdod namozidan keyin Minoga qarab yo'lga chiqildi. Minoda yana bir suhbat qurdi va yana haj vazifalarini tushuntirdi. Hazrat Ali ham yana vazifasini ado etdi. Shaytonga tosh otishlar va qurbonliklar ham hammasi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'rgatganlaridek qilib bajarildi. Navbat Ka'bani tavvof etishga keldi. Bu yerda odam ko'p, mu'minlar ham, mu'min bo'lmaganlar ham aralash. Ustilarida ihrom matolari borlarining yonida qip-yalang'och tavvof etguvchilar ham bor edi. Har kim o'zi bilganicha muborak bayt atrofida aylandi. Gunohlari to'kilajagi umidila duo qiladi. Bitta farqi, bu yil o'tgan yildagi kabi Ka'ba atrofi butlar bilan qurshalmagan, bitta ham but yo'q edi. Tavvofdan keyin takror Minoga qaytildi. U yerda 2 yo 3 kun turgach, yana Makkaga kelib, vidolashuv tavvofi qilinajak va qaytish boshlanajak edi. Hazrat Abu Bakr o'ziga yuklatilgan vazifani mukammal shaklda ado etib, oxirida qaytish amirini berdi. Allohning uyini so'nggi marta tavvof qilgan mu'minlar Allohning rasuliga qovushish ishtiyoqida Madina yo'lini tutishdi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu Madinadan chiqishda
qardoshim men ham duo qil degan payg'ambar janobiga mol kol duolar qilish huzuri va baxti og'ushida edi. Bu yo'lchilik chog'i xuddi Xotamul Anbiyo sallallohu alayhi va sallam bilan doimo birga bo'lgandek, haj ibodatini ham u zot bilan birga bo'lgandek edi.